Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun Toshkentdan sponsorlarimiz bizga yangi Novich seriyasi mahsulotlaridan olib kelgan va dars mobaynida Xudo xohlasa Novich seriyasining yangisini bizga ma'lumotlar beradi. Sizlarga ilindim. Mana bu Novichimiz yuz parvarishi uchun judayam sifatli bo'lgan Arkim kompaniyasining eng yaxshi kremlaridan va bu Novichimiz hech kim ko'rmagan yangi katalogimizda endi keladigan Novichimiz va ularni bizlarga sponsorlarimiz olib keldi va bu Novich mahsulotimizda qanday effektlari borligi haqida dars mobaynida o'rganib keyingi videolarda albatta sizlarga bu Novichimiz haqida ma'lumot beramiz. Bu Novichimiz hozirda eng so'nggi Arkim kompaniyasini yangi mahsuloti hisoblanadi. Novich seriyasini yangi seriyasi Arkim kompaniyasidan bizga taqdim etilyapti va albatta bu seriya haqida sizlarga keyingi videoda to'liqroq ma'lumot berib o'tamiz. Darsni tugatgandan so'ng Xudo xohlasa Novichimizni effekt haqida ham o'qib o'rganib ma'lumot yetkazib beraman.